Assalomu alaykum. Kundalik hayotimizda o'zgalar mulkiga ko'z olaytirib bosqinchilik, tovlamachilik, talonchilik, o'g'rilik va firibgarlik yo'li bilan unga ega chiqib kun kechirayotganlar afsuski uchrab turadi. Xo'sh, jamiyat rivojiga to'siq bo'lgan bu zararli illatlardan qanday qutulish mumkin? Demak, adolat ovozi ko'rsatuvini bugungi sonida aynan shu mavzu yuzasidan mulohaza yuritamiz. Demak, teletomoshabinlarimiz ham mavzuga befarq bo'lmaydilar degan umiddaman. Ekranlarda namoyish etilayotgan 71 bilan 214 98 45 telefon raqamimizga va ijtimoiy tarmoqdagi 99 bilan 798 14 02 telefon raqamidagi Telegram manzilimizga mavzuga oid savol va video murojaatlaringiz bo'lsa yo'llashingiz mumkin. Bugun ko'rsatuvimizga Toshkent shahrar Yashnobod tumani sud raislari, prokuror, ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i hamda Yashnobod tuman mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi mas'ullarini taklif etganmiz. Avvalambor xush kelibsizlar. Ko'rsatuvimiz avvalida bir qisqacha bir statistik ma'lumot bilan tanishtirib o'tsak, Toshkent shahar sudi matbuot xizmatining bergan ma'lumotiga ko'ra, Toshkent shahar kesimida joriy yilning o'tgan davr mobaynida aynan bosqinchilik bo'yicha jami 99 nafar shaxsga nisbatan 59 ta ish ko'rib tamomlangan. Shundan 5 nafari ayollar, 4 nafari voyaga yetmaganlar, 64 nafari yoshlar. Tovlamachilik bo'yicha jami 46 nafar shaxsga nisbatan 28 ta ish ko'rib tamomlangan bo'lib, shundan 9 nafari ayollar, 2 nafari voyaga yetmaganlar, 26 nafarini afsuski yoshlar tashkil etadi. Talonchilik bo'yicha jami 207 nafar shaxsga nisbatan 115 ta ish ko'rib tamomlangan bo'lib, shundan 6 nafar ayollar, 24 nafar voyaga yetmaganlar, 173 nafar yoshlarni tashkil etadi. O'zlashtirish yoki rastrat yo'li bilan talon-taroj qilish bo'yicha jami 282 nafar shaxsga nisbatan 152 ta ish ko'rib chiqilgan, shundan 49 nafar ayollar, 57 nafar yoshlar, 20 nafari 60 yoshdan oshganlar. Firibgarlik bo'yicha jami 1421 nafar shaxsga nisbatan 1076 ish ko'rib tamomlangan, shundan 201 nafar ayollar, 4 nafari voyaga yetmaganlar, 475 nafari yoshlar, 45 nafari 60 yoshdan oshganlar. 13 nafari chet el fuqarosi, 3 nafari fuqaroligi bo'lmagan shaxslar. O'g'rilik bo'yicha jami 780 nafar shaxsga nisbatan 596 ish ko'rib tamomlangan bo'lib, shundan 82 nafar ayollar, 55 nafari voyaga yetmaganlar, 452 nafari yoshlar, 7 nafari 60 yoshdan oshganlar. Statistik ma'lumotlardan ham ma'lum bo'lyaptiki, aynan shu mol-mulkka tajovuz qilish, o'zgalarning molini egallab olish bo'yicha turdagi jinoyatlar soni mana so'nggi yillarda shahrimizda ancha ko'payganligini mana shu ma'lumotlar orqali ham bilishimiz mumkin. Hoja Akbar aka, Yashnobod tumanida holat qanday? Rahmat Fazl aka, yana bir bor mana taklif qilib shu fikr bildirishga imkoniyat berganingiz uchun. Endi siz aytayotgan mavzu bu iqtisodiy sohasiga jinoyatlar toifasiga kiradi. O'zgalar mulkini talon-taroj qilish kabi jinoyatlarda shu bosqinchilik, tovlamachilik, talonchilik, o'zlashtirish yoki rasvo qilish yo'li bilan firibgarlik, o'g'irlik jinoyatlari toifasiga kiradi. Bizda tumanda 2021 yilning 8 oyida ichki ishlar organi tomonidan 148 ta jinoyat ishi 189 nafar shaxsga nisbatan ayblov xulosalari va da'vatnomalari bilan sudga yuborilgan. Unda 20 milliarddan ziyod zarar, moddiy zarar borligi aniqlanib, tergov jarayonida 13 milliarddan ortiq moddiy zarar jabrlanuvchilarga qoplangan. Qolgan summalar endi sud tomonidan qoplangan bo'lishi kerak. Haqiqatdan bu ko'rsatkichlardan aytishim mumkinki, shu bu ko'rsatkich sal bo'lsa ham ortgan. Sababi haqiqatan bu toifadagi ishlar ba'zi yillarda ko'payadi, ba'zi yillarda kamayadi. Shu. Hoja Akbar aka, mana yuqoridagi ma'lumotlardan ham ma'lum bo'lyaptiki, mana masalan, yoshlar orasida ko'payib borishi ayniqsa bizani sergaklik undaydi, to'g'rimi? Chunki yoshlar bizani kelajagimiz, mana shu kelajak avlodlarimiz bo'lgan yoshlarni mana shu firibgarlikka, o'g'irlikka, bosqinchilikka, talonchilikka qo'l urishiga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz? Mana endi praktikadan aytishim mumkin. Biz mana sudlarda qatnashamiz, o'zimiz ham tergov qilamiz. Nisbatan shu to'g'ridan-to'g'ri jinoyat sodir etgan elementlari bilan muloqotga kiramiz. Ular jinoyatning sodir etilishi sabablari o'rgangan holda bir fikr aytishim mumkinki, shu masalan yoshlar deganda yoshlar ham
toifasi bor edi. Kichkina yosh, katta yosh, o'rta yosh. Asosan bu kichkina yoshdagilar o'zi bilmagan holda jinoyatni sodir etib qo'yadi. Masalan, bosqinchilikmi, talonchilikmi? Ketayotib masalan, tanishini to'xtatadi, pulini tortib oladi. Zo'ravonlik ishlatish bilan. Keyinchalik уже jinoyat tergov qilish yo'li bilan sudga yuborilgandan keyin afsusda bo'ladi, tushunib yetadi. Vakilgusida ma'lumiy unaqa уже jinoyatlarni sodir etmaydi. Bu narsa o'sha tarbiyadan kelib chiqiladi, oiladagi tarbiyasidan, o'zining dunyo qarashidan va yon atrofidagi shaxslaridan. Masalan, yondagi shaxs to'xtatsa bo'ladi, yon holatda bo'ladi-da, to'xtatib, yo'q qinaga unaqa jinoyat bo'lmaydi. Yoki o'nga tushungan holda, masalan, shu maktabda ham tushuntir, biz tushuntirish olib boramiz profilaktika ishlarini. Yoshlarga mana shu jinoyatlarni sodir qilmanglar degan ma'noda va shu toifalarni tushuntirib beramiz. Rahmat. Doniyor aka, mana masalan, qandaydir bir kasallikni davolagandan ko'rasa, uni oldini olgan afzal deyishadi. Aytingchi, mana masalan, tuman bo'yicha shu turdagi jinoyatlarni sodir etib, yana qaytadan sudlanganlar necha foizni tashkil etadi? Avvalambor, assalomu alaykum. Jinoyatni tahliliga qaraydigan bo'lsak, mulkiy turdagi jinoyatlarni tuman bo'yicha masalan, o'g'irlik 252 ta sodir bo'lgan, firibgarlik 349 ta, bosqinchilik 16 ta, talonchilik 20 ta. Umumiy jinoyatchilik bo'yicha qayta jinoyat sodir qilgan shaxslar 59 nafarni tashkil etadi. Shundan mulkiy turdagi jinoyatlarni qayta sodir qilganlar 11 nafarni tashkil qiladi. Uchrab turadi unaqa qayta jinoyatlar. Biz bilamizki, mana masalan, nazorat yo'qolgan joyda har xil turdagi jinoyatchiliklar kelib chiqadi-da. Mana hozir siz bergan ma'lumotlaringizga agar bir e'tibor qaratadigan bo'lsak, 750 dan ortiq mana masalan fuqarolar tomonidan o'g'irlik jinoyatlari sodir etilgan deyapsiz-da. Buning sababi nima deb o'ylaysizlar? Nazorat haqiqatan ham sustmi? Nazorat o'rnatilgan. Asosiy jinoyatlarimizni tahlil qilganda mana soatlari bilan sizga aytishim mumkin buni jinoyatlarni. 57 ta jinoyat, ya'ni 22% soat 8:00 dan 16:00 gacha bo'lgan oralig'ida. 88 tasi, ya'ni 34% 16:00 dan 24:00 ga qadar bo'lgan jinoyatlar. 107 tasi, ya'ni 43% 24:00 dan 8:00 gacha bo'lgan jinoyatlar. Jinoyat avvalambor jinoyatni aytganingizdek, profilaktikasi bilan ishlash osonroq, chunki jinoyat sodir bo'lgandan keyin uni tergov qilish kerak, tergovdan keyin sud shug'ullanish kerak. Kimga ham bir aziyat yetadi, to'g'rimi? Ha, ko'p anaqa bosqichlarda bosib o'tish kerakda. O'shuning uchun profilaktikasi bilan shug'ullanish deganda qanaqa? Jinoyat qilishga sharoit yaratib berish degan narsa ham borda. Misol uchun avtostankada mashinani ochiq qoldirishi fuqarolarimiz yoki bo'lmasam o'sha mulkini qatgadir qo'yib ketishi ostanovkalarda, velosipedni ochiq joyga qoldirish bor. Sharoit yaratib berishni ham inobatga olishimiz kerakda. Agar o'shani inobatga olsak ham jinoyatimiz ancha kamayadi. Rustam aka, mana endi bevosita yuqorida aytganimizdek statistik ma'lumotlardan ham bilyapmiz, mana masalan shu jinoyat sodir etish holatlari ko'payib borayotganligini. Lekin biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi, juda ko'pgina jinoyatlar ba'zi mahallalarda sodir etiladi, to'g'rimi? Umuman olganda, masalan, Yashnobod tumanida targ'ibot ishlari qanday olib borilyapti? Masalan, shu bosqinchilik, talonchilik jinoyatlari nechta mahallada bo'lmagan umuman? Qaysi mahallalarda mana shunday jinoyat turlari ko'p? Nechta mahallada ko'p? Mana shu oxirgi 8 oyi natijalari bo'yicha birinchi sektorda Parvoz mahallasida 29 ta jinoyat sodir etilgan. Qaysi mahallada? Parvoz mahallasida. Birlashganda 24 ta jinoyat sodir etilgan. Aviasazada 26 ta jinoyat sodir etilgan.
Çolpan mahallesinde 28'te cinayet sodir etilgan. Boyqurg'on mahallesinde 23'te. Jurabek mahallesinde 24'te. Ve 4. sektör Kattaqo'yliq mahallesinde 36'te. Uy sözde de 22'te. Ve Yangiqo'rg'on mahallesinde 23'te cinayet sodir etilgan. Endi bu cinayet sodirda da nima uchun? Mashu hozir to'g'ri gapirdilar. Avvalambor qayerda bo'ladi bu birinchi navbatda jinoyat? Agar qorong'u bo'lsa, bir ko'rinmaydigan bo'lsa, shu jinoyatni sodir etishda kamaytirish uchun men o'ylaymanki, taklif mana shu hammani yorug' qilish kerak, ko'chalarni yoritish kerak, video kameralar qo'yish kerak. Demak, u mahallada xuddi shunday jihozlar yo'q deb bo'lsa, to'g'rimi? Da. Hozir yo'q, chunki bize şirakiyatı vermemizde, mesela karanlık olsa ki, halkı doğru düşündürüş gerek, bu devletin mülkü, bu bizim mülkümüz. Birinci nöbette, bana bize şöyle katnaş iştirakçıları, tabiri katnaşçıları, buraya kadar baş çıkarıp, bize burada işliyemiz de. Her daim, maşa profilaktika boyunca, prokatürü kadınlarından, avalan var, bize bolani tarbiyalashimiz kerak şu tug'ilganidan başıdan. Doğru ishlash kerak, xalqqa xiyonat qilish kerak emas. Davlatga, mulkka, agar şu tarbiyani yoshligidan başlayıp, singdirib, jinoyat nima uchun sodir bo'ladi? Yetishmovchilikdan. Mana hozir prezidentimizga rahmat, katta tadbirlar bo'yapti, qancha mahalla, obod mahalla dasturlari kirib bizim rayonda juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Rustamjon aka, mana o'zingiz ta'kidlab o'tyapsiz-da, mana masalan, bekorchilikdan, ishsizlikdan, yetishmovchilikdan debdi. Umuman mana masalan shu mahallalar kesimida olib qoladigan bo'lsak, ishsizlar soni qanchani tashkil etadi? Uzr, eshitmayapman yaxshi. İşsizler sonu kançana tashkil etadi? Mana masalan, Yashnobod tumani mahallalar kesimida olib qoladigan bo'lsak, bugungi kunda mana masalan, mahallaba ishlash yo'lga qo'yilyapti, to'g'rimi? Xonadonma xonadon kirib ana masalan ayollar daftari, temir daftari, yoshlar daftari joriy etilyapti. Ishsiz oilalarni ish bilan ta'minlanyapti, to'g'rimi? Mana xabaringiz bo'lsa kerak. Sektorlar kesimida ishlanyapti, masalan, prokuror kesimi, sektor ichki ishlar kesimi, sektorlar kesimida, to'g'rimi? Aytingchi, ana masalan, qancha tumanda bugungi kunda ishsiz yoshlar bor? Umuman ishsizlar soni qanchani tashkil etadi? Mana shu ishsiz yoshlarni to'g'ri, har bitta mahallada, har bittasida bor. Mana shu bularni mahallani raislari, hokimiyat xodimlari, shu hokim boshligida borib ish olib borishyapti. Mana ish joylari o'rnatishyapti, yangi ish joylari ochilyapti. O'shundagi ishlarni jalb qilishyapti. Yoshlarni ham, ayollarni ham qo'ldan kelgancha taklif qilinyapti. Mana bizda lekin aniq xulizda statistik ma'lumot yo'q. Yo'q, statistika ma'lumot yo'q, lekin bizda donor markazi bor. İşlerini ta'minlash bandligi bor. Mana shular yarmarkalar qilishib, ishlar shu targ'ibot qilinayotgan ishlar yaxshi, buni samarasini ko'ryapman, lekin mana masalan, hozir kunda mana masalan tumanda qancha odam ishsizligini bilmasak, agar mana masalan, keyin biz ularni qanday qamrab olamiz? Masalan, kim nima ish bilan bandligini qanday qamrab olamiz? Qanday qilib biz mana masalan shu jinoyatchilikni oldini olamiz? Bosqinchilik deymizmi, talonchilik deymizmi, o'g'richilik deymizmi? Agar bizning qo'limizda ma'lumot bo'lmasa, bilmasak, agar xabardor bo'lmasak, to'g'rimi? To'g'ri. Hozir qisqa tanaffus, so'ng ko'rsatuvga qaytamiz. Hojak bir aka, mana hozir suhbatimiz davomida Rustamjon aka aytayaptilarki, mana masalan, ayrim mahallalarda shu jinoyat turlari ko'p. Mana masalan, Parvoz mahallasi, Yangiqo'yliq mahallasi, Cho'lpon mahallasi deyaptilar. Mana shu mahallalarda jinoyat sonlarini ko'payib borishiga qaysidir ma'noda mana masalan shu mahallalar to'liq ravishda jihozlanmaganligi bilan ham bog'liq. Shu qorong'i joylari bor, shu e'tibordan sal chekka qolgan joylari bor deyaptilar-da. Mana masalan tuman prokurori sifatida shunday joylarni nazoratga olinadimi? Borib, mana masalan aholilar bilan ishlab, qanaqadir ko'chalarga yorug'lik chiroqlari o'rnatish kerakmi yoki mana masalan shu jinoyatchilikni kamaytirish bo'yicha mana propaganda targ'ibot ishlarini olib boryapmiz deyapsiz. Shu mahallalardagi mana masalan nega jinoyatchilik ko'payib ketyapti? Buni sababi nima? Shu mahallada qancha yoshlar ishsiz?
Demek ki şimdi uğurluk cinayetler köpeği bari yaptı. Bir onun mal mülkiye tecavüz kılış haletler köpeği bari yaptı. Böyle değil mi şuna göre öyle? Aynen şu şu Parvaz, Yangi Koylak mahallelerde bulgulamışsınız. Elbette. Ne fakat ki siz etken mahallede. Bütün tümandaki bor mahalleler aylanadı. Anıqa için mümkün ki şahsen uzunmam çıkıyamaz. Bundan taşkara işçi grupları hem bor. İşçi grupları hakimiyet ve başka korkunlar bilan hamkorlikda birgalikda chiqiladi. Bizning saytimiz ham bor. Saytga yuklanadi. Shu mana chiqdi. Haqiqatan ham yo'q edi. Siz aytayotgan fonar yo'q edi. Qorong'i joyda masalan jinoyat bo'lgan. Hozir mana shu nafaqatki jinoyatni oldini olish va aholiga ham qulayliklar yaratish. Agar ko'rgan bo'lsangiz, shu bilan birgalikda yo'llari ham qilib berilyapti mahallalarda. Men lekin shu Parvoz mahallasini ko'rganman. Ancha namunaviy mahallaga aylangan lekin. Abror aka, bugungi kunda jinoyat turlari ham murakkablashib bormoqda-da. Aynan birovlarning mol-mulkini egallab olishga qaratilgan harakat ichida firibgarlik alohida o'rin egallaydi, to'g'rimi? Aytingchi, aynan kunda ijtimoiy tarmoqlar orqali mana masalan turli xil murojaatlarga duch kelamiz. Kimandir qiynalib qolganligi, kimgandir qanaqadir yordam tariqasida mablag' o'tkazish kerakligi. Lekin aslidan olib qaraganda, masalan, hammasi ham haqiqatga yaqin bo'lib chiqavermaydi, to'g'rimi? Aytingchi, mana masalan shu birovlarni aldab plastik kartochkasidan pul yechib olish bilan bog'liq sud holatlari ham bormi? Aytganingizdek 168-modda, ya'ni firibgarlik jinoyati kundan kunga har xil shaklini o'zgartirib boradi. Chunki ijtimoiy munosabatlar murakkablashgani, shu rivojlanish bo'lgan sari, texnologiya rivojlangan sari bu firibgarlik jinoyatining ham shakli o'zgarib boradi. Firibgarlik jinoyatida o'sha plastik kartochkalardan pul yechib olish bilan bog'liq jinoyat ishlari ham ko'rilgan bizning tuman sudida. Aynan moddiy yordamga muhtoj shaxsga to'langan pullar emas, boshqa maqsadda plastik kartochkasidan pul yechib olib, uni o'zlashtirgan jinoyatlar bo'lgan. Bundan tashqari yana ushbu texnologiya, ya'ni kompyuter texnologiyasi bilan bog'liq holatlar, shunaqa holatlar hozir uchrayaptiki, mana masalan o'zimizda aynan ko'rilgan ishdan misol qilsak, shaxsni aldaydi, unga qaysidir chet el firmasini aksiyasini olib berishni yoki mana Bitcoinga o'xshagan boshqa elektron pullarni olib berishni va'da qilib, uni pulini ma'lum bir elektron kashilog, ya'ni hamyonga tushirib, uni o'zlashtirib, keyin ushbu fuqaroga hech qayerga, masalan, muomalaga yaroqsiz biron bir o'sha aksiyalarni olib berib, pullarni o'zlashtirganlik holati bo'yicha jinoyat ishlari ko'rilgan. Bizda aka, mana masalan joriy yil mobaynida o'zgalar mol-mulkini noqonuniy tarzda o'zlashtirishga urinishlar natijasida yetkazilgan zararni qoplash haqida tuman fuqarolar sudiga qancha arizalar kelib tushgan, ularning qanchasi ijobiy hal etildi? Qaror ishlari bo'yicha Mirobod tumanlari sudi, Mirobod, Yashnobod, Bektemir tumanlari sudiga biriktirilgan bo'lib, Yashnobod hududi bo'yicha oladigan bo'lsak, mazkur toifadagi ishlar 7 ta ish tashkil qiladi. Shundan 6 tasi qisman qanoatlantirilgan, bittasi to'liq qanoatlantirilgan. Moddiy zarar undirish masalasi shu 57 million 239 millionni tashkil qiladi. Ma'naviy zarar 30 million so'm undirilgan. Savol tug'ilishi mumkin, nimaga 7 ta tashkil qiladi? Kam o'sha toifadagi ishlarga? Yuqorida mana aytib o'tishdi, Hojakor aka, Abror aka aytib o'tishdi. Jabrlanuvchilarga undirilgan bu summalar tergov jarayonida, jinoyat ishlari bo'yicha sud ko'rish jarayonida undiriladi. Chunki ular jazosiga ta'sir qiladi bu. Bizga yetib kelgani bu hukm bilan fuqarolik tartibida hal qilinsin degan yetib kelgan masalasi bo'yicha fuqarolar da'vo ariza qo'zg'atishadi. Kelgangina yana bitta boy juda to'g'ri urg'u berdingiz yoshlar masalasiga. Ya'ni buni zarar yetkazgani asosan shu statistika tahlilidan keyin umumlashtirganimizda 25 dan 34 yoshgacha bo'lgan shaxslar tomonidan zarar yetkazilgan hamda shu zarar yetkazgan shaxslar shu yoshlarni tashkil qiladi. Ikkinchi masala shu ishsizlik masalasini ham boya ko'tardingiz. Ishsizlik masalasi buni ham o'rganganingiz, haqiqatda ishsiz shaxslar tomonidan mazkur zarar yetkazilgan. Mazkur toifadagi ishlar bizani hududda imina bu Yashnobod hududida 7 ta tashkil qiladi. Butun Toshkent shahar sudlari bo'yicha bu ko'rsatkich yuqori bo'lishi mumkin bo'ladi. Chunki fuqarolik qonunchiligiga ko'ra zarar javobgar yashash joyidagi sudga murojaat qilinadi zarar undirish masalasi. Jinoyat qonunchiligiga ko'ra jinoyat sodir qilingan sud tomonidan ko'rib chiqiladi. Shuning uchun bizani statistikaga ko'rsatilgan ma'lumotlar jinoyat sudidan ko'rsatilgan statistik ma'lumotlardan farq qiladi. Lekin umumiy shahar miqyosida olinadigan bo'lsa balansni beradi.
Rahmat. Abrorlarga O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 1998-yil 17-aprelidagi iqtisodiyot sohasidagi jinoiy ishlar bo'yicha sud amaliyotida yuzaga kelgan ayrim masalalar to'g'risidagi 11-sonli plenum qarorini 5-bandiga muvofiq o'zganing mulkini talon-toroj qilishdan iborat bo'lgan aybdorning harakatlariga huquqiy baho berishda uni sodir etilish usulidan o'g'rilik, talonchilik, bosqinchilikdan qat'iy nazar jinoyat Jinoyat kodeksining moddasini og'irroq jazoni ko'zda tutuvchi qismi bilan tasniflanishi lozim va ushbu moddaning boshqa qismlari bilan qo'shimcha tasniflanishi talab etilmaydi deyilgan. Shunga ozgina izoh berib o'tib ketsangiz. Ushbu plenum qarori ushbu bandini mazmuni shundan iboratki, bu yerda bir necha jinoyat sodir etgan shaxslarga taalluqli. Ya'ni endi misol bilan tushuntiraman, tushunarli bo'lishi uchun. O'g'irlik jinoyatini bir necha marta sodir qildi. Birinchi marta sodir qildi o'g'irlik jinoyati, ikkinchi marta uy joyiga g'ayriqonuniy kirib sodir qildi, uchinchi martasida bir necha shaxslar bilan sodir qildi. 169-modda o'g'irlik jinoyatida uchinchi qismi og'irroq jazoni nazarda tutadi. Plenum qarori shuni aytayaptiki, mana shu 3ta holatda eng og'iri bilan, ya'ni uchinchi qismi bilan jazo tayinlanadi degan mazmun kelib chiqadi bunda. Rahmat Xo'jakbek aka, biz talonchilik, bosqinchilik, firibgarlik natijasida mol mulkiga tajovuz qilish yoki egallab olish holatlari bo'yicha mulohaza yuritayapmiz, lekin jinoyat kodeksida aynan o'zlashtirish yoki rastalatiya yo'li bilan talon-toroj qilish kabi jinoyatlarga ham jazo belgilangan. Shu 167-bobdan barnarida kompyuter texnikasi vositalaridan foydalanib sodir etilgan bo'lsa deyilgan. Keling, mana shu moddaga ham bir izoh berib o'tsangiz. Haqiqatan ham bu jinoyat kodeksining 167-moddasida belgilangan, unda aybdorga ishonib topshirilgan yoki uning ixtiyorida bo'lgan o'zganing mulkini o'zlashtirish yoki rastrata qilish yo'li nazarda tutadi. Bu yerda masalan farqi firibgarlik bilan farqi bor. Firibgarlikda uni значит imkoniyati yo'q foydalanishga. Uni aldov yo'li bilan pulni qo'lga kiritadi. Hatto firibgarlikda ham kompyuter texnika vositasi bilan yordami bilan degan joy bor, podilka yo'llari bilan qilinadi. 167-moddada значит o'zlashtirishda aybdorni o'zini ixtiyorida bo'lish kerak. To'g'ri, mana shu pullardan u foydalana bilish kerak, unga imkoniyat yaratilgan bo'lish kerak bunga. Ya'ni bitta misol aytsam, bir korxonaning buxgalteri. Unda значит mana shu korxonani pullaridan bankka yuborish yoki boshqa korxonaga yuborishni kaliti bo'ladi, elektron kaliti. Mana shu kalitdan foydalanib, masalan, korxonaga yoki telenapravilni jo'natmasdan o'zini plastikiga o'tkazadi, nomaqsad. Ishlatib mana shu yo'li orqali, kompyuter orqali, значит, o'zlashtiradi. Mana shu jinoyat kodeksining 167-moddasi 3-qismi G bandida belgilangan. Shuningdek, agardaki 4-qismni, shu moddaning 4-qismiga qarasak, ish bo'yicha aniqlangan moddiy zarar qoplangan taqdirda, значит, shaxsga nisbatan ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlash nazarda tutilgan. Shu bois sudda yoki tergov jarayonida ayblanuvchilar yoki sudlanuvchilar zararni qoplangan taqdirda ularga shu OMQ bilan bog'liq bo'lmagan jazolar tayinlanadi. Xo'jakbek aka, mana masalan, siz hozir bir jonli misollar bilan aytib beryapsiz-ku, shu 2021-yil mobaynida shu Yashnobod tumanida mansabdor shaxslar tomonidan aynan shu turdagi jinoyatlarni sodir etgan holatlar bormi? Bor, bilasizmi? 167-moddasiga agar to'xtasak, mana prokuratura tomonidan joriy yilning 8 oyida 13 jinoyat ishi 16 shaxsga nisbatan jinoyatlar tamomlanib, sudni muhokamasiga yuborilgan. Unda endi aniqlangan moddiy zarar 10 milliarddan ortiq bo'lgan. Undan 9 milliardni qoplangan tergov jarayonida. Bu ham bir masalan bir ko'proq qanaqa soha yo'nalishlarda bo'lgan? 167-moddada. Endi har xil toifa. Masalan, u yerda aytaylik, bir korxona rahbari bankdan kreditlarni oladi, ana shu kreditlarni o'zlashtirish yo'li bilan o'zini foydasiga ishlatadi. Rahmat. Doniyor aka, mana hozir o'g'irlik haqida gapiryapmiz, bosqinchilik, talonchilik haqida gapiryapmiz, firibgarlik haqida gapiryapmiz. Masalan, kundalik hayotimizda juda ham ko'p duch keladigan holatlar.
ijtimoiy tarmoqlarda, ommaviy axborot vositalarida mana shunday holatlar bo'yicha bong'urlayapti, afsuski kamayotgani yo'q. Aytingchi, mana shu jinoiy kodeksning 172 moddasida mulkni qo'riqlashda vijdonsiz munosabatda bo'lish deya nomlanadi. Aynan shu bodda bandarida shaxsni mulkini qo'riqlash yuzasidan o'z vazifasini vijdonsiz bajarishi natijasida mol mulk talon-taroj qilinishi, unga shikast yetkazilishi yoki uni nobud qilinishi ko'p miqdorda zarar yetkazilishi sabab bo'lsa, bu qilmishda mansabdorning jinoyatlari alomati bo'lmasa, bazaviy hisoblash miqdorini 50 barobardan jarima 300 soatgacha majburiy xizmat ishlari yoki 2 yilgacha axloq tuzatishlari bilan jazolanadi belgilangan. Aytingchi, aynan qo'riqlash xizmati xodimlari orasida ham shunday xizmatlar holatlar uchrab turadimi? Demak, bu bevosita shu ichki ishlar xodimlari bilan bog'liq bo'lgan vaziyat. Demak, o'zganing mulkiga, masalan, bepisand munosabatda bo'lish oqibatida bunday holatlar aslida kodeksda belgilangandek qasddan sodir qilsa javobgarlik belgilangan. Tumanimizda bunday holatlar yo'q. Yo'q, bunaqasi sodir bo'lmagan. Qo'riqlash xizmatiga keladigan bo'lsa, mana shu o'g'irlik jinoyatlarini oldini olishda men fuqarolarga ham murojaat qilib qolardimki, misol uchun chet davlatga chiqib ketyapti yoki bo'lmasam bitta fuqaroning 2-3 ta xonadoni bor. Qarovsiz qolishi mumkin o'sha xonadonlarni. Mana arzimagan pulgada bir oyga 30 ming so'm. Texnik ishlari hammasi bepul qo'riqlash xizmatiga berish. Agar qo'riqlash xizmatiga bersa ham mana shu xonadonlardan o'g'irliklar ancha salmog'i pasayardi. Bu borada targ'ibot ishlari olib borilyapti. Profilaktik inspektorlar tomonidan arizalar olinib, Milliy gvardiyani qo'riqlash bo'limiga yuborib, o'sha qo'riqlash pultiga ulanish ishlari olib borilyapti. Bu natijasini beradi albatta. Rustamjon aka, nima deb o'ylaysiz? Mana masalan, bugungi kundagi har bir tizim oldida turgan eng dolzarb masalalardan biri mana masalan yoshlarimizni kelajagini ta'minlash, ularni masalan bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish. Mona markazlar qurilyapti, to'g'rimi? Mana masalan shu o'qishlarga taklif etilyapti, ishlarga taklif etilyapti. Men yuqorida aytib o'tganimdek, mana masalan shu yoshlar daftariga kiritilyapti, to'g'rimi? Lekin mana masalan jinoyat holatlarini ba'zi mana masalan holamizdan sodir etish holatlari kuzatilyapti-da. Nima qilsa biz shu masalani, shu muammolarni oldin olgan bo'lamiz. Mana siz ancha tajribali, mana shu sohada suyagingiz qotgan. Nima qilish kerak deb o'ylaysiz? Avvalambor bizga yoshlar bilan maktab bituvchilar bilan ko'p ishlar olib boriladi. Mana shu ishda taklif qilinadi. Ishsizlikdan ko'p jinoyatlar chiqib keladi. Agar bekorchi bo'lsa, qilgan ishi bo'lmasa, agar ularni shu mehnat bilan ta'minlab, har bittasini ish bilan ta'minlab bersak, lekin bizda oxirgi mana shu 1 yil ichida o'tganiga qaraganda 80% ga oshdi ish bilan ta'minlashda. O'tgan yilga qaraganda mana bizda bandlik bo'yicha markazimiz bor. Shuning uchun bu yerda faqat gap yoshida emas, shu o'rta yoshida ham bor, katta yoshida ham bor. Mana shu mahallaning raislari har bitta oilamni ichiga kirib borishyapti. Ilgari yuzaki gaplashsa, hozir kirib nima bo'yapti, nima qo'yapti, qanaqa shu samara beryaptimi Rustamjon aka? Mana masalan mahalla ko'chama ko'cha ishlar shu samara beryaptimi? Yaxshi tomonga o'zgarishlar bormi? Bor, yaxshi tomonga o'zgarishlar bor. Avvalambor mana shu mahallalar obod mahalla degan bir yaxshi dastur kiritildi. Ko'p mahalla obod bo'ldi degani hammayoqqa shu освещение bo'ldi. Endi boya aytib o'tdik. Endi Rustamjon aka, mana masalan mahallalarni yoritish chiroqlarini yoritgani biz bilan masalan bizni muammoga yo'qotdik, muammoni bartaraf qildik degani emas-da, to'g'rimi? Bo'lsa biz hamma yonini chiroqni yoritib qo'ygan bo'lardik. Bu ham bir chiroq bilan bu masala hal etilmaydi-da. Talon-torojlikka qarshi shu ko'rsatkichlardan bittasi bo'ladi-da bu ham. Abror aka, ruhiy kasalligi yoki aqli zaifligi sababli muomalaga loyaqatsiz deb topilgan fuqaro tomonidan bosqinchilik jinoyati sodir etilsa, unga qanday jazo qo'llaniladi?
muomalaga layoqatsiz deb topilgan shaxs tomonidan jinoyat sodir qilinsa, jinoyat kodeksida unga tibbiy yo'sindagi majburlov choralari qo'llanish nazarda tutilgan. Ya'ni uni sud masalan aybdor deb unga masalan jazo tayinlamaydi, tayinlash mumkin emas. Unga ozodlikdan mahrum qilish yoki unga faqat tibbiy yo'sindagi majburlov choralari, ya'ni majburiy tartibda davolanish uchun tegishli muassasalar bor. Ya'ni qattiq tartib shu rehabilitatsiya qiladigan qattiq tartibli shunaqa muassasalar bor, kuchaytirilgan tartibli. O'sha muassasalarga majburiy davolanish uchun o'sha fuqaro yuboriladi. Firibgarlik bilan bog'liq ish bo'yicha yana bir savolim bor. Studiyamiz qatnashchilariga ko'zi ojiz fuqaro odamlarni ishontirib, ularni pullarini o'zlashtirgan, lekin to'lashga imkoniyati yo'q. Qaramog'ida yosh bolasi ham bor. Bunday holatlarda qanday yo'l tutiladi? Endi ko'zi ojiz, maylim javob berdim. Ko'zi ojiz fuqaro nogironligi bo'ladi. Ikkinchi guruh yoki birinchi guruh nogironligi bo'ladi. U tomonidan jinoyat sodir qilinsa, masalan, firibgarlik jinoyat sodir qilinib, fuqarolarning mol-mulki talon-toroj qilinsa, u tegishli umumiy tartibda javobgarlikka tortilaveriladi. Ya'ni 168-chi modda bilan javobgarlikka tortiladi va unga nogironligi faqatgina jazo tayinlash vaqtida inobatga olinishi mumkin yoki yosh bolasi borligi yengilroq jazo tayinlash mumkin. Zarar qoplagan, qoplamaganligini inobatga olib, boshqa jihatdan u umumiy tartibda javobgarlikka tortiladi. Hozir aynan shu mavzu yuzasidan muxbirlarimiz lavha tayyorlab kelishgan, shu lavhani birgalikda ko'rib, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. O'zgalar mulkini talon-taroj qilish evaziga ma'lum boylikka ega bo'lish jinoyat sanaladi. Ma'lumotlarga qaraganda o'g'irlik jinoyatlarining ma'lum qismi oldindan rejalashtirilmagan holda ko'cha-ko'yda yoki biror joyda egasi tomonidan e'tiborsiz yoki unutib qoldirilgan narsa buyumlarini o'ziniki qilib olish yoki sotish uchun o'zga shaxslarning o'zi bilan olib ketishi oqibatida sodir bo'lar ekan. Xuddi shunga o'xshash voqea Toshkent shahri Yashnobod tumani hududida ham sodir bo'ldi. Men Jizzax viloyatidan 2-sentyabr kuni Toshkentga kelib, do'stim bilan uchrashdim. Va do'stim ikkalamiz Yashnobod tumani Kadirshiva bozorchasining atrofidagi stolovoylarga kirib o'tirdik, ko'p spirtli ichimlik iste'mol qilganimiz qildik. Undan keyin men o'z hushimni yo'qotib qo'yganimda do'stim tashqariga chiqib ketgan ekan. O'zimga kelganimda yonimda do'stim bo'lmaganini bildim va o'rnimdan turib uni orqasidan qaraganim ko'chaga tashqariga chiqdim. Tashqariga chiqib yo'l yoqalib ketayotib qora velosiped suyanib turgan ekan. Keyin men u velosipedga qiziqqanim sababli uyoq-buyoqqa qarab hech kim yo'qligini bilganimdan keyin hech kim yo'qligidan foydalanib u velosipedni men minib ketdim. 2021-yil 2-sentyabr kuni soat taxminan 13:30 lar atrofida 1980-yilda tug'ilgan fuqaro Alikurov R o'zining mol-mulkini yashirin ravishda talon-taroj qilish maqsadida Yashnobod tumani Aviasozlar 2-dahasi 59-chi uyining oldida joylashgan makulatura qabul qilish shoxobchasining oldidan qarovsiz qoldirilgan fuqaro Allaberdiyev Shuhratga tegishli bo'lgan qora rangli Felix rusumli velosipedni o'g'irlab voqea joyidan yashiringan. Ushbu holat yuzasidan Yashnobod tumani ichki ishlar organlarini faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-chi moddasi 1-chi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. O'zgalar mulkini aldash va ishonchga kirish yo'li bilan qo'lga kiritish qonunlarimizga ko'ra jinoyat hisoblanadi. Mana bu shaxs bungacha 8 marta turli jinoyatlarda aybdor deb topilgan. Ammo yoshi 50ga borganiga qaramay, oson pul topishni o'ziga kasb qilib oladi. 2021-yilning fevral va mart oylari oralig'ida bir nechta shaxslarga o'zining bojxona xizmatida ishlashi, chegara postidan noqonuniy o'tgan maishiy texnika buyumlarini arzon narxda olib berishini va'da qilib, ulardan katta miqdordagi pulni oladi va o'z ehtiyojlari uchun sarflab yuboradi. 2021-yilning 14-sentyabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Yashnobod tuman sudida ushbu ish bo'yicha yakuniy sud majlisi bo'lib o'tdi. Unda dastlab ayblanuvchining so'nggi so'zi tinglandi. Oxirgi so'zga emas, sizga oxirgi so'z qalamadi. Endi hurmatli sudya qilgan ishimdan pushaymonman albatta. Mana to'g'risi o'zingizda xabaringiz bor, ikkita yosh farzandim bor to'g'risi.
İkinci rüzgarım. Kattası 8 yaş, kiçkinası 7 yarım getirdi. 7 yaş. Çünkü avala sizden kalırsa şu cabırlanmışlardan geçerim sorayım ben. Şu farzantlarımda inabatki alıp yaşlıgını. Şimdi bana yaşıma 50'ye kırdı. Doğrusu uzun cüleyeme hapsutamam. Yengelli kılıp, verişinizden tımas kılıp sorayım ben sizden. Kıyan şimdiden pişeymem ben. Çünkü ongelden pişeymem ben. Başka bunu tekrarlanmaydı. Bungacha bo'lib o'tgan bir nechta sud majlislarida jabrlanuvchi va guvohlar tinglangan edi. Bugun sud ish hujjatlarida keltirilgan barcha dalillar, guvohlarning ko'rsatmalari va boshqa ishga oid jihatlarini o'rganib chiqib, hukm qildi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Sud sudlanuvchining aybini yengillashtiruvchi va og'irlashtiruvchi holatlarni inobatga olib, Jinoyat protsessual kodeksi talablariga amal qilib hukm qiladi. Sudlanuvchi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismining Beybandida nazar tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilsin. Va ushbu modda bilan unga Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-moddasining 8-qismi va 61-moddasi tartibida Mahmudovga jinoyatlar majmui tariqasida tayinlangan jazoga jinoyatlar bo'yicha Bekobod shahar sudining 2021-yil 17-mart kunidagi hukmiga ko'ra tayinlangan jazoni qisman qo'shish yo'li bilan uzil-kesil o'tash uchun 5 yil bir oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bebandi nazarda tutgan jinoyat sodir etganda aybdor deb topilsin. Ushbu modda bilan unga Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 60-61-moddasi tartibida Mahmudovga bir necha hukmlar yuzasidan tayinlangan har xil turdagi jazolarni, ya'ni jinoyat ishlari bo'yicha Bekobod shahar sudining 2021-yil 17-mart kunidagi hukmiga ko'ra o'talmagan jazoga tayinlangan haqiqiy turdagi jazoni qisman qo'shish yo'li bilan uzil-kesil o'tash uchun 5 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni qattiq tartib kolonnada o'tattirilsin. Jazoni o'tash muddati 2021-yil 13-iyun kunidan boshlab hisoblansin. Muhbirlarimizga rahmat. Endi lavhani ko'rdik. Shu lavhadagi ozgina voqelikka to'xtalib o'tsak, spirtli ichimliklar ta'sirida birovning shaxsiy mulkini o'g'irlagan kishi qarorini eshitdik. Hali tergov jarayonlari davom etayotgani uchun hukm chiqarishga shoshilmaymiz. Doniyor aka, masalan, tergov jarayonlaridan xabardorsiz. Aytingchi, agar masalan ikkala tomon o'zaro kelishsa, ish sudgacha yetib bormasligi ham mumkin. Ya bu tergov harakatlari olib borilib, jinoyat sodir etgan shaxs sudgacha boradi bu. Ikkinchi ish bilan mana 8 marotaba turli jinoyatlar sodir etgan fuqaro pushaymonligini aytib, yosh bolalar borligini inobatga olishligini so'radi suddan. Bir qiziq savol tug'iladi-da, mana masalan 8 marta shu jinoyatni sodir etgan odam endi yana pushaymon bo'layotganligi, menimcha bu 8 martadan oldin ham pushaymon bo'lganda agar bu ishga qo'l urmagan bo'lardi. Aytingchi, mana masalan, agar shu odamda oldinlari ham turli turdagi jinoyatlar sodir etilmaganda jazo yengillashgan bo'larmidi? Ushbu holatda agar ilgari jinoyat sodir qilmagan, muqaddam sudlanmagan shaxs bo'lsa, bu albatta inobatga olinardi. Lekin firibgarlik jinoyati birinchi o'rinda yetkazilgan zararni qoplangan yoki qoplanmaganligi inobatga olinadi. Chunki bu yerda jabrlanuvchilar bo'ladi, undan jabr ko'rgan. Ularni ham manfaatini sud ham sudlanuvchini ham jabrlanuvchini teng o'rinda ularni himoya qilish kerak. O'sha inobatga olinadi, lekin muqaddam sudlanmagan bo'lsa, hozirgi tayinlangan jazodan yengilroq jazo tayinlanishi ham mumkin edi. Bezod aka, mana masalan, fuqaro talonchilik qildi, buning oqibatida kimnidir mol-mulkiga zarar yetdi-da. Bu yetkazilgan zararni oxirigacha to'lamay, masalan, chet elga chiqib ketsa, qolgan zarar qanday undiriladi? Shunaqa holatlar ham bor. Ko'p holatlar sud amaliyotida ko'p uchraydi. Masalan, shu qarzdorlar chet davlatlarga ketib qolishadi yoki qochib ketadi. Sud xalq huquq qarori chiqargandan keyin qonun ishiga kirgandan so'ng majburiy ijobiy byurosi guvohlari bu yerda davlat ijrosini harakatlari ketadi. Ya'ni sud va boshqa organ hujjatlarini ijro etish to'g'risida qonunga muvofiq undiruv choralari ko'radi. Ya'ni taq qo'yish, chet elga chiqish, agar mol-mulki bo'ladigan bo'lsa, mol-mulkini xatlash, mazkur holatlarda sud amaliyotida uchrayotgan muammolardan bittasi qarzdor chet davlatida sud ijrochisini, davlat ijrochisining qo'lida ijro hujjati bor.
mazkur holatni undiruv choralarini ko'rgan, ya'ni qatlagan mol-mulkini aniqlangan, qatlagan, chet elga chiqishiga taqiq qo'ygan, agar qaytib kelib qolsa, qaytib chiqib keta olmasligi uchun. Bunday holatlarda fuqarolarga maslahat, ya'ni sifatida aytib o'tardik, undiruvni mol-mulkka qaratish degan da'vo ariza bor. Ya'ni shunaqa shaklda sudga murojaat qilish mumkin qaytadan. Undiruvchi, ya'ni o'sha ijrochi tomonidan qatlangan mol-mulk aniqlangan taqdirda, qarzdor bo'lmagan taqdirda huquqi buzilgan, ya'ni zarar ko'rgan shaxs sudga undiruvga, mol-mulkni undiruvga qaratishlar deb chiqishi mumkin. Bu holatlarda agar qaror asosli bo'lsa, sud qaror chiqarsa, shu undiruvni undirish lozim bo'lgan summani shu mol-mulkka qaratadi. Bunda ikkinchi bosqich ijro harakati ketadi. Bunda davlat ijrochisi o'sha mol-mulkni baholaydi, auksion orqali sotib chiqarilgan summani, yetkazilgan zarar summasini undiruvchiga undirib beradi. Demak, egasi bo'lmasa ham shuna qilishi mumkin. Bu mumkin, mas qonunda yo'l qo'yilgan. Faqat o'sha tegishli tartibda qonun talabiga asosan amalga qilish kerak holda amalga oshirish. Bu mavzu juda ham keng qamrovli, shu sababli turli savollarimiz var. Kelinglar mana shu savollarga qisqacha javob berib o'tsak. Yashnobod tumani, Yashnobod mahalla fuqarolar yig'inidan Xo'jayev va Muborak opa murojaat yo'llayaptilar. Bu murojaat birinchi marotaba emas. Oldingi ko'rsatuvlarimizda ham murojaat yo'llaganlar. Lekin hali ham yechimi topilmagan ekan. Men o'ylaymanki, bugun ko'rsatuvimizda ishtirok etayotganlar mana masalan shu muammoni yechimiga birgalikda yordam beradilar yechilishiga. 2014 yil Yashnobod tumanidan qonuniy uy sotib oldim. Ammo 2016 yil men sud chaqirdi. Uy sotib olgan ayolini, o'lgan ayolini, onasini dugonalari bu ruhiy kasal deb da'vo qilishdi. Sotib olgan uyimni olib qo'yishdi. Uyni olgan ayol nafaqadan 300 ming so'mdan menga pulni qaytarib beryapti. Sud shunday hukm chiqirdi. Hozirgi kunda ijarada yashayapman. U ruhiy kasal bo'lsa, nima sababdan notarius hujjatlarini rasmiylashtiradi? Oliy sudga ham murojaat qildim, ishimni hal etib berishmadi. Qachongacha sarson bo'laman? Men bilan biror bir mutasaddilar bog'lanib, ishimni hal etib berisha olaydimi, deyaptilar. Bu savolga javob bersam bo'ladimi? Mazkur holatda bular aytishlar bo'yicha shu uy-joy olish shartnomasi uchun mablag' to'laganlar, keyingi bu shartnoma bekor bo'lib, notarial xatti-harakatda to'g'ri shakliga rioya qilinmaganligi sababli bekor bo'lgandan keyin summa qaytarilgan. Hozirda shu summani faqatgina qarzdor bo'lib, ya'ni pensiyasidan qaytarmoqda. Bu zarar fuqaroga bir tomondan o'ylab qaraydigan bo'lsa, qonunan to'g'ri, lekin fuqaroga birdaniga shu katta summani bo'lib to'lashi fuqaroga zarar bo'ladi. Shu yuqorida aytib o'tgan holatda agar bu qarzdori nomida mol-mulki bo'ladigan bo'lsa, qarzdor poylab o'tirmasdan to'lashini, shu undiruvni mol-mulkka qaratish haqidagi da'vo ariza bilan murojaat qilsalar, ana shunda masalalari sal bo'lsa ham ijobiy yechimini topadi. Shunaqa qilganlari maqsadga muvofiq maqsad bergan bo'ladi. Hoji Akbar aka, nima deysiz, shu fuqaro sizga kelib uchrasalar, mana masalan shu muammoni yechilishiga yordam bera olasizmi? Hozir ham men ham aytmoqchi bo'lib turdim, bizning Yashnobod tuman prokuraturasi eshiklari doim ochiq. Agar prokuror, zam prokurorlar, pomoshnik prokurorlari, tergovchilar bor. Любой kelishlari mumkin, nafaqatki ular, boshqa fuqaro ham o'zining muammosi bilan yoki menga yoki boshqa biror bir shaxsga kelib murojaat qilishlari mumkin. Joyida ko'rib chiqamiz. Qo'limizdan kelsa, qonuniy yordamini, yechimini topib beramiz. Bizani ko'rsatuvimiz ham bekorga adolat ovozi deb nomlanmagan. Biz ham shu adolat tiklanishi tarafdorimiz. Shuning uchun keling, mana shu shikoyat xatini qo'lingizga bersam, bu yerda telefon raqamlari ham bor. Bo'ldi, men o'zim chaqirib olaman bo'lmasa. Demak, savollarni o'qishda davom etamiz. Olmaliq shahardan Doliyev Muhammad savol yo'llayaptilar. Bir firmani qurilish ishlarida qatnashib, maktab ta'mirladik. Ish yakunlandi. Mana 1 yildan buyon ish haqqimizni berishmayapti. Prokuratura va boshqa yerlarga murojaat qildim. Masala hal etib berishmadi. Qayerga murojaat qilib, nima qilsam bo'ladi, debdilar. Mazkur holatda bu ish haqqini undirish to'g'risida da'vo ariza bilan murojaat qilishlari mumkin. Sudga, fuqarolik sudiga, lekin bu murojaat qilishda albatta mana ko'pchilik bilamiz, bizda ishchilar yollanma ishchi bo'ladi, ya'ni faqatgina og'zaki shartnomaga asosan kelishuv asosida ishga yollanishadi. Mazkur holat mana ko'rsatuvdan foydalanib murojaat sifatida, ya'ni maslahat sifatida aytib o'tamiz, agarda fuqarolar ishga
aşağıda yollama mehnat masasında yollanadigan bo'lsa, imkon qadar yozma kelishuv qilgani yaxshiroq bo'ladi, maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki hozir bu fuqaro to'g'ridan to'g'ri sudjirolarga murojaat qiladigan bo'lsa, bizda asosan shu fuqarolik protsessual kodeksining 72 moddasiga asosan har bitta talab o'zini talab va jarni isbotlab berish kerak. Ya'ni bu fuqaro murojaat qilishi mumkin, lekin shu haqiqatda shu ishlaganligi, oliy haqqi shuncha miqdori tashkil qilinishi to'g'risida hujjatlarni taqdim qila olgan taqdirlardagina masalalar ijobiy yechimini topishi mumkin bo'ladi. Buning uchun faqatgina shu mana hozir aholi mehnat va aholini bandligini ko'maklash markazlari bor. Shu idoralarga murojaat qilsalar, shu idoralar chiqib bevosita shu jamiyatni o'rganishadi. Ya'ni shu holatlar aniqlangan taqdirda yo bevosita shu idora yoki shu idora hujjat to'plagan bo'lsa, bemalol shu fuqarolarimiz to'g'ridan to'g'ri shunda hujjatlarni to'plagan holda sudga murojaat qilishi mumkin. Bunda ish haqqi undirishda davlat boji undirilmaydi, chunki ko'pchilik fuqarolar noto'g'ri tushunishadi, davlat boji sudga to'lashim kerak, pulim yo'q deydi, sudga murojaat qilmasligi mumkin bo'ladi. Shuning uchun bu bo'yicha toifa bo'yicha O'zbekiston Respublikasi davlat boji to'g'risidagi qonuniga asosan davlat boji to'lovidan ozod, sudga to'g'ridan to'g'ri murojaat qilish huquqiga ega. Rahmat. Demak, Olmazor tumanidan Mahmudov Hasan savol yo'llayaptilar. 2010 yilda bir tanishim tijorat qilamiz deb 20 ming AQSh dollari mandan oldi. Shuncha yil firibgarlik qilgani uchun qamalib chiqdi. 2020 yil 6 oyda qaytaraman deb qaytarmadi. Shahantour prokuraturasiga murojaat qildim. Ular tuman inspektoriga ishni yuborishdi. Inspektor hech qanday jinoyat alomatlari yo'q deb topdi. Bizni uchrashtirishdi. U tanishim pulni qaytaraman deb hali ham aldab yuribdi. Pulni qanday qaytarib olsam bo'ladi? Bu yerda asosan fuqarolik huquqiy munosabati bo'lganligi sababli jinoyat ishini qo'zg'atish rad qilingan. Bu holatda chunki bu faqatgina o'sha fuqarolik huquqiy munosabat bilan tartibga solinganligi sababli bevosita o'sha tumanlararo sudiga pul mablag'ini undirish haqidagi da'vo arizasi bilan murojaat qilishlari kerak. Bunda shu bemalol shu tasdiqlovchi dalillar bo'ladigan bo'lsa, ya'ni til xatimi yoki tushuntirish xatlarimi, o'sha hujjatlar bilan murojaat qilish huquqiga egadir. Faqatgina shu ariza shakliga rioya qilgan holda 189-191 moddalarimiz bor, ya'ni o'tti arizaning shakli namunasi ko'rsatib o'tilgan. Qanaqa shaklda yoziladi, nimalar ko'rsatilgan bo'lishi kerak, qaysi hujjatli da'vo qilgan bo'lishi kerak. O'shalar asosida javobgar yashash joyidagi fuqarolik ishlari bo'yicha sudga murojaat qilish lozim bo'ladi. Rahmat. 47-sonli manzilli koloniyadan Begimov Eldor savol yo'llayaptilar. 266 moddaning ikkinchi qismi bilan sudlandim va qamaldim. Hozirgi kunda shu modda bilan ozodlikdan mahrum etilganlarga o'zgarish va yangiliklar bormi? Ularga probatsiya qo'llaniladimi? 266 modda ikkinchi qism bilan, ya'ni uncha og'ir bo'lmagan jinoyat bo'yicha bular sudlangan, ya'ni bunda 7 yilgacha jazo nazarda tutilgan. Ushbu jinoyatda yengillik holatlar qo'llaniladi, ya'ni jazoni 4dan 1 qismini o'tagandan keyin jazodan ozod qilinishi mumkin yoki 3dan 1 qismini o'ta bo'lgandan keyin boshqa jazoga almashtirish masalalari ko'rib chiqilishi mumkin. Rahmat. Yana bir savol. Toshkent viloyatidan Abdujalilov Begzod. Men ikinchi guruh nogironman. Meni sobiq ayolim alimentga bergan. 1 yil to'layman. Yana qayta alimentga beradi. Farzandingdan kech deb turli tahdidlar qiladi. Unga qandaydir qonuniy jazo bormi debdilar? Aliment undiruvi. Aliment undiruvi bo'yicha aliment to'lovdan ozod emas. Hech kim? Yo'q, tahdid qilayotgan ekan ayollar bolangdan kechgan deb. Nima qilayotgan ekan? Bolangdan, farzandingdan kechgin deb ayollarga tahdid qilayotgan ekan. Bola ota-onalar farzanddan voz kechish degan narsa qonunchilikda yo'q. Aynan shuni sekin bog'lab o'tmoqchiman, chunki bu aliment to'lovi bu majburiyat. Ota-onalik bu majburiyatni bajarish, bu bilan tashqari huquqi bor. Bolani tarbiyasida ishtirok etish, bolani komil inson qilib yetishtirish borasida huquqlari bor. Bu yerda ko'pincha mana sud amaliyoti uchraydigan holat, bu hayotda ham uchraydi, ya'ni ayollar turmush o'rtoqlarini aliment undirish masalasida sudga murojaat qilishadi. Vaqtida to'lamagandan keyin turmush o'rtog'i boladan voz kechgan deyiladi, ya'ni bolaga nisbatan huquqdan mahrum qilishni chorasini ko'rishadi. Bu ommalashib ketgan sud amaliyotida, hayotda bu toifadagi ishlar. Shu bois bunaqa ishlar toifani sud ko'rayotganda har doim vasiylik homiylik organini jalb qiladi, ya'ni ularning xulosasi fikrini olgan holda mazkur masalalarni hal qiladi. Qonunda bunaqa holatlarda javobgarlik yo'q, ya'ni voz kechgan bolangdan deb talab qo'yayotgan bo'lsa, bunaqa talablar bo'yicha
qonunchilikda javobgarligi yo'q. Faqatgina chunki oila qonunchiligi bilan bu tartibga solinadi. Ya'ni er xotinni farzandiga nisbatan amalga oshirish bo'lgan huquqlari. Ya'ni buni o'zaro birgalikda hal qiladi. Agar birgalikda hal qila olmasa deydi qonun talabi bemalol sudga murojaat qilish huquqiga ega deb yozib qo'ygan. Ya'ni agar nizo bo'ladigan bo'lsa, misol uchun aliment to'lovchiga qiynalayotgan bo'lsa, aliment to'lovdan ozod qilish degan, aliment miqdorini kamaytirish haqida da'vo arizalar bilan murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Farzandini tarbiyasida ishtirok etishga to'sqinlik qilayotgan bo'lsa, turmush o'rtoqlari farzandi bilan uchrashuv vaqti va ta'tilni belgilash masalasida sudga murojaat qilishi mumkin. Qonun buni yechimini to'g'rilab qo'yib qo'ygan. Qonuniy asosda murojaat qilishlari mumkin. Rahmat. Zangiota tumanidan Farruh Xo'jayev, Sherzod savol yo'llayaptilar. Uyim oldida bog' tashkil qilgan edim. Hokimlik qarori deb bog'imdagi daraxtlarni kesib tashlashmoqchi. Bunga ularni haqqi bo'lmaydi. Masala yuzasidan kimga murojaat qilsam bo'ladi debdilar. Ma'muriy sudga murojaat qilinadi da'vo arizasi bilan. Va shu qarorning qonuniyligini o'rganib beradi. Prokuraturaga murojaat qilishlari mumkin. Rahmat. Demak, suhbatimiz davom etadi. Abror aka, masalan, mulkka qasddan nobud qilish yoki zarar yetkazish deganda nimani tushunamiz? Shunga ham ozgina bir izoh berib o'tib ketsak, aynan bugungi mavzu yuzasidan. Mulkka qasddan shikast yetkazish yoki nobud qilish bo'yicha ham o'sha jinoyat kodeksida javobgarlik belgilangan. Bu jinoyat kodeksi 173-moddasida, ya'ni shaxs qasddan kimnidir mulkini nobud qiladi yoki shikast yetkazadi. Ya'ni o'rtada kelib chiqqan qanaqadir kelishmovchilik natijasida uni mulkiga shikast yetkazadi. Agar o'sha shikast ancha miqdorini tashkil qilsa, javobgarlik kelib chiqadi. Bunaqa holat bo'lgan, misol sifatida aytaman, tushunarli bo'lishi uchun. Mana masalan, bizda bo'lgan Yangiobod bozorida o'zaro kelishmovchilik natijasida o'sha odam borib, do'konni yoqqan. Do'konni yoqib, mulkiga zarar yetkazgan. Mana shunda u 173-modda bilan javobgarlikka tortildi. Ushbu moddada 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi nazarda tutilgan. Alternativ jazolar ham bor, eng og'iri 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish jazosi. Rahmat. Hurmatli studiyamiz ishtirokchilari, bugungi mavzu doirasida shu faol ishtirok etganingiz uchun o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Albatta, biz shu bilan chegaralanib qolmaymiz, hali bu mavzuga yana qaytamiz. Chunki bugungi kunda ana shunday turdagi jinoyatlarni oldini olish eng dolzarb masalalardan biri hisoblanadi. Hammamiz shu uchun mas'ulmiz, nafaqat ichki ishlar organlari xodimlari, balki mana masalan ommaviy axborot vositalari targ'ibot tashviqotini ham kuchaytirishlari lozim. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning navbatdagi soni ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Agar fikr mulohazalaringiz bo'lsa, ekranda ko'rinib turgan elektron manzilimizga yuborishimiz mumkin. Ko'rsatuvimizda navbatdagi soni 23 sentyabr kuni efirga uzatiladi. Unda Toshkent shahar Olmazor tumani sud raislari, prokuror va ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi boshlig'i hamda Olmazor tumani mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limi mas'ullarini taklif etamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.